Yengilligini qara telpaydi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Endi biroz bir o'sha hangoma qilib, hazil tepa qilib qilinsa, video ko'proq ko'rilarmish. O'shuning uchun bir hazil tepa qilyapmiz. Bu safargi videomiz telpaklar haqida bo'ladi. Telpaklarni hozirgi qishki mavsum uchun ayni kerak bo'lgan telpaklar. Odatda telpaklarni yengil bo'lgani yaxshi. Boshda ham qiynamaydi. Ba'zi bir mijozlarimiz aytadiki, telpakni og'irligidan kech payt borganda yechganimda xuddi bir katta bir yuk tushirgandek bo'laman deb aytishadi. Lekin bizni ko'rsatmoqchi bo'lgan telpaklarimiz unaqa telpaklardan emas. Boshda ham eng asosiysi yengil turadi, yumshoq. Mana misol buklaysiz, majaqlaysiz, har qanaqa holatda ham majaqlab yuborgan taqdiringizda ham yana chiroyli bo'lib, joyi kelib chiroyli bo'lib holatida turaveradi. Kachitvalari yaxshi. Mana deylik, har xil holat bo'ladi. Misol birorta bir tadbir uchun, to'y tadbirlari yoki bo'lmasam turli xil tadbirlarga bemalol borishlikka ham mos, liboslarga mos har holat bo'lishi qanday? Misol kirchimol holatda, bekirchimol holatda bemalol yarashaveradi, chiroyli holatda tushaveradi. Mana boshimda ham ko'rib turibsizlar. Buni qulaylik taraflari asosiysi yengil. Ichlarini ham mana ko'ring. Kachitvalari yaxshi, bexijolat. Manzilimizni aytib o'tamiz. Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumanida. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Yana undan tashqari Viberlarimizni ham qator ko'rsatib qo'yasiz, Akramjon. Har xil assortimentda telpaklarimiz bor. Bundan tashqari furoshkalarimiz bor. Bunga o'xshagan narsalarimiz ham bor. Mana ko'rishlaring mumkin. Endi bularda asosiy qismi narxiga kelsak, mana bu mahsulotimizni narxi 85 ming so'mdan qilib beraveramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Dastavka xizmatlarimiz bor. Xo'p, telpagimizni mana boshqachangi fasoni ham mana. Bu telpaklarimizga kelsak, narxi juda arzon, bomba narx. 325 ming so'm qilib beraveramiz. Ko'pchilik holatda norka bo'lsa qana bo'ladi? Norka telpaklarimiz ham bor. Norka telpaklarimizning narxi 150 dollardan 250 dollargacha bor. Ularni ham ko'rsating yoki bo'lmasam ko'pchilik zakaz qilishi mumkin. Zakazga qarab, murojaatga qarab yana gaplashaveramiz, beraveramiz ham. Optim olaman deyishlari mumkin. Optim olaman deganlarga ham bemalol murojaat qilishlari mumkin. Telefonlashib, gaplashib, o'zaro dogovor qilib hal qilib olaveramiz. Endi mana bu telpagimiz ham ko'rishlari mumkin. 325 ming so'mdan. Endi har qanaqasi xoh 200 dollar bo'lsin, xoh 500 dollar bo'lsin, yarashiga bog'liq. Deylik 500 minglik ham, 350 ming so'mligi ham chiroyli bir holatda o'ziga mos telpakni olsa, chiroyli yarashadi. Inshaalloh telefon qilinglar, murojaat qilinglar, chiroyli mahsulotlarni berishga harakat qilamiz. Like bosinglar videoga, kommentariyalarda fikrlaringni kutib qolamiz. Undan tashqari bizda mana shunday kepka va shapkalarimiz ham bor. Bemalol buyurtma qilishlari mumkin. Dastavka xizmatlari butun O'zbekiston bo'ylab. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.